Assalomu alaykum, hurmatli muxlislarim. Men Odilova Iqbol Gafuriddinovna. Bugun sizlar bilan insulin rezistentlik haqida gaplashmoqchiman, chunki ko'p bemorlar menga murojaat qilganda aytadi, qon bosimim oshyapti, dori ichyapman, qon bosimim tushmayapti. Doktor, menga dorini almashtirib berasizmi? Yoki sizda ko'p bemorlar davo topibdi, sababini top bering. Nimadan qon bosimim oshyapti dedi. Va hozirgi kunda juda ko'p bemorlarda insulin rezistentlik uchramoqda. Bu qanday? Mana sizda qandli diabet bormi desam, ham aytadi. Men saxrimni o'lchaganman, menda 5.5 saxrim dedi. Bu 5.5 normami, norma emasmi? İnsulin rezistentlikni bilish uchun albatta qonda qand miqdorini, glukoza yoki saxr deymiz, qand miqdorini o'lchashimiz kerak va qonda insulin, ya'ni oshqozon osti bezi ishlab chiqaruvchi gormon bor. Bu insulinni o'lchashimiz kerak. Agar shu ikki ko'rsatkichga qarab, biz insulin rezistentlik borligini aniqlashimiz mumkin. Ya'ni shu ko'rsatkichlar baland bo'lsa, qonda qand miqdori, insulin baland bo'lsa, albatta qandli diabetga moyilligini aniqlanib, bunga qarshi davolanishingiz mumkin. Lekin shunday bir narsa bor, ko'pchilik hatto shifokorlar ham bilmaydi. Bu indeks homa degan narsa. Bu saxr bilan, ya'ni qonda qand miqdori bilan insulinni bir-biriga ko'paytirib 22:4 ga bo'lganda indeks homa hisoblab chiqariladi va bu indeks homaga qarab biz bemorda insulin rezistentlik qo'yishimiz mumkin. Ya'ni qandli diabet endi rivojlanmoqchi bo'lsa yoki ota-onasidan o'tgan bo'lsa, shu joyda aniqlashimiz mumkin. Ya'ni kasallik rivojlanib ketmasligini oldini olishimiz mumkin. Bu insulin rezistentlik har doimga qarshi tabletka yozilmaydi. Bunda albatta sog'lom turmush tarzi tavsiya etiladi. Vaqtida uxlash, to'g'ri ovqatlanish, ya'ni xamirli, yog'li, shirin moddalarni kamroq qabul qilish va tana vaznini doimo bir me'yorda, normada, indeks massi tela deydi, shunda ushlash ma'qul bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, agar shirinlikka tortsa, siz unda qonning tarkibida xrom miqdori kam bo'lsa, xrom qabul qilsangiz, shirinlikka sizni tortmaydi va yana insulin tushirishiga, tushishiga biz bir qadam oldinga qadam bosgan bo'lamiz. İnsulin rezistentlikni davolamasak nimaga olib keladi? İnsulin rezistentlikni davolamasak, bu albatta qanchadir oy, yillardan keyin qandli diabetga olib keladi. Bilasizlar, qandli diabetni keyin asorati juda ham ko'p. U bilan kurashish juda mushkul bo'ladi. Shuning uchun biz boshlang'ich davrda to'g'ri tashxis qo'ysak, insulin rezistentlik deb, unda qandli diabet rivojlanmaydi va siz sog'lomlar qatoriga, sog' insonlar qatoriga kirib, sog'lom turmush tarzi kechirishingiz mumkin va shunda siz semirish, qandli diabet, qon bosimi oshishi, holsizlik va bosh og'rig'i va shunga o'xshash ko'pgina belgilardan qutulasiz va hayotdan zavqlanib yashaysiz. Sog' salomat bo'ling.